Salom do'stlar, sizlar bilan Ayubxon va bugungi videomizda biz sizlar bilan UFC yangiliklari haqida gaplashamiz. Birinchi mavzuni men doping, ya'ni USADA organizatsiyasidan boshlamoqchiman. Bir necha yillar davomida hech qachon biron marta daje shubha bilan ushlanmagan, toza juda ham yuradigan, ya'ni besteroid, tam asteroid, dopingsiz yuradigan jangchilarni USADA chiqargan Twitterga. Bularning ichida albatta siz bilgan jangchilar bor: Frens Ngannu, Kamaru Usman, Toni Ferguson va mana ekraningizda boshqa jangchilarni ko'rib turibsiz. Yaqinda Habib Nurmagomedov umuman karyerasi davomida, ya'ni UFC'ga kirganidan beri 3-4 yil, 5 yildan beri USADA tomonidan 50 marta tekshirilib, 50 marta top-toza chiqqani haqida xabar bergandi intervyularda. Endi USADA mana o'zini spiskasini ko'rsatgan, ma'lum qilgan. Bu yerda albatta Habib yo'q, chunki Habib umuman UFC'da yo'q. Hozircha shu jangchilar toza ekan. No, meni fikrim bo'yicha do'stlar, umuman dopingsiz sport yo'q. Prosta kimlardir dopingni qabul qiladi, yashirib yoki qanaqadir baribir tabletkalar ichadi, tezda organizmdan chiqib ketadigan, ba'zilar ushlanib qoladi, ba'zilar как бы bilintirib qo'yadi. No, albatta hammasi ham bunaqa emas. Albatta noyabr oktyabrdagi janglarga kommentariyadagi ssilka orqali pul tiking, chunki XBet bilan birga pul tiksangiz koeffitsientlar baland va Ayubxon promo kodi orqali ro'yxat to'lsangiz katta bonusga ega bo'lasiz va bu bonus orqali soqqani qilishingiz mumkin. Marhamat, kommentariyada ssilka o'tib kirib ro'yxatdan o'tamiz. Shuningdek, Toni Ferguson haqida gaplashar ekanmiz, u yaqinda yarim o'rta vaznga o'tib ketmoqchi. Ya'ni yengil vaznda ko'rib turganingizdek, oxirgi so'nggi janglarida faqat mag'lubiyat kelmoqda, g'alaba yo'liga hech turolmayapti. O'shuning uchun hozir u yarim o'rta vaznga nimagadir o'tmoqchi. Albatta, meni fikrim bo'yicha u yerda unga joy yo'q. U yerda slishkim katta odamlar, ya'ni gavda bo'yicha ham, baquvvat bo'yicha ham katta, Toni Ferguson esa juda ham ozg'in, u yerda sinib qolishi mumkin. UFC 267 turnir 30 oktyabrda shuningdek Zubayr Tuxugov va Ramosda jangi aniqlangan va nafaqat ular urushadi. Bu turnirda boshqa Islam Makhachev, Dosanis bilan ham yana super puper janglar bor. Aytmoqchi bo'lganim, Tuxugovning jangi aniqlangan rasmiy. Endi mana 30 oktyabrda kutamiz. 7 oktyabrda esa Ayubxonni tug'ilgan kunini kutamiz. Shuningdek, Ngannu Pganularda jangi ham yanvarda, 2022 yilda yanvarda aniqlanishi mumkin Cyril Gan bilan. Cyril Gan'ni bilasizlar, qanaqa jangchi, ikkalasi juda ham konkurentli jang bo'ladi. Prosta ko'rishga majbur bo'lamiz hammamiz agar bo'lib qolsa. O'sha uchun pока что plan yanvarga bo'lishi mumkin shu Frens Ngannu va Cyril Gan'ni jangi. Hamzat Chimayev haqida Jorge Masvidal juda ham ajoyib javob berdi. Bilasizmi, Hamzat Chimayevni atrofida juda ham shov-shuv bor, lekin bu bola, ya'ni Hamzat Chimayev hali hech bir topovi jangchilarni urmagan. U juda ham hali biz bilmaydigan jangchi, ya'ni no name desak ham bo'laveradi. 2-3ta boshida karyerani boshida mana UFC'ga kirgandan keyin 2-3tasini to'g'ri nokaut qildi, lekin topovi jangchilar bilan urushmagan. U ertaga yutkazib qo'yishi mumkin. Kecha slabiy jangchini ustidan g'alaba qozonib turib, ertaga vashe bitta oddiysi bilan chiqib ham yutkazib qo'yishi mumkin. O'shuning uchun uni men bilan tenglashtirmanglar demoqda Jorge Masvidal. Shuningdek, Hamzat Chimayev Habibni kopiyasiman deb o'zicha Habibga o'xshamoqchi bo'lyapti. Esingizda qolsin, original kopiyadan ko'ra anchagina yaxshi bo'ladi, sifatli bo'ladi deb Jorge Masvidalni jahli chiqib, Hamzat Chimayev haqida shunaqa gaplar gapirgan. Albatta, Jorge Masvidalni gaplari juda ham to'g'ri. Hamzat Chimayev topovi jangchilar bilan urushmagan, shuningdek topovi promotionda ham urushmagan. Misol uchun Masvidalni o'zi necha 10 yildan beri u topovi promotionlarda jang o'tkazib keladi. A Hamzat esa endi mana UFC'da birinchi marta topovi promotionda jang o'tkazmoqda. I uni ham bo'lsa endi slabiy, nomi chiqmagan jangchilar bilan jang o'tkazib yuribdi. Xullas, Masvidal to'g'ri gapirgan. Albatta Masvidal bilan Hamzat Chimayev tenglashtirish noto'g'ri. Jangi bo'lsa albatta 100% o'ylayman, shu Masvidal yutadi bu jangda. Boshqa variant yo'q, chunki u juda ham kuchli, stoykada bo'lsa teng bo'ladi. Siz nima deb o'ylaysiz, albatta kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan esa keyingi videolarda ko'rishamiz, xudo xohlasa. Ayubxon bo'ldi, keyingi xabarlarda, keyingi janglarda ko'rishguncha hammalarga chao.